İnsan hayatı ve salomatligi hamma narsadan ustun, ama ayrim shoshqaloq ve qoidalarga nisbatan beetibor haydovchilar buni to'g'ri tushunib yetmaydilar. Toshkent viloyati Chinoz tumanida yo'l transport hodisasi ro'y bergan, haydovchi esa voqea joyidan qochib ketgan. Xo'sh, ayni vaqtda piyodaning salomatligi qanday? Transport egasi topilganmi? Bu haqda batafsil muxbirimiz lavhasida. Yo'l hamisha hushyorlikni yoqtiradi, chunki u doimo tasodiflarga to'la bo'ladi. Ozgina ehtiyotsizlik qoidalar talablaridan biroz bo'lsa-da, chetga chiqish kutilmagan hodisalarning sodir etilishiga sababchi bo'lishi mumkin. 2023 yilning 14-fevral kuni soat 23:20larda Toshkent viloyatining Chinoz tumanida sodir bo'lgan piyodani urib yuborish bilan bog'liq hodisa ham ana shu gaplarimizning isboti bo'la oladi. Piyoda og'ir tan jarohatlari bilan tuman markaziy shifoxonasining jonlantirish bo'limiga yotqiziladi. Ichki ishlar, xususan yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari noma'lum haydovchi va transport vositasini topish bo'yicha qidiruv ishlarini boshlab yuborishadi. Borilgan tezkor qidiruv surishtiruv natijasida ushbu yo'l transport hodisasini 1987-yilda tug'ilgan Turatbekov Lutfulla ismli shaxs Matiz rusumli 10S257A davlat raqam belgili avtomashinasida sodir etganligi aniqlandi. Hodisani sodir etgan shaxs va avtomobil topiladi. Shifokorlar esa jabrlanuvchining hayotini asrab qolish uchun barcha kerakli muolajalarni qilishadi. 2023-yil 14-fevral kuni Chinoz tuman tibbiyot birlashmasiga 2002-yilda tug'ilgan bemor tez tibbiy yordam mashinasi olib kelingan va qabul bo'limida shifokor ko'rigidan keyin bemorning boshning peshona sohasi va ikkala qo'l kafti sohalari va chap tovon sohasida jarohatlar bilan dastlabki diagnoz qo'yilgan. Hamda qo'shimcha tekshiruv natijalariga ko'ra chap tovon suyagida yopiq dars ketib sinishi tashxisi aniqlangan va tegishli medikamentoz davolar olib borilgan. Hozirgi kunda bemorning ahvoli stabil va davolanish muolajalari davom ettirilmoqda. Xalqimizda ko'r hassasini bir marotaba yo'qotadi degan naql bor, ammo voqeani sodir etib, hodisa joyidan qochib ketgan haydovchi uni bilmasa kerak. Kechasi soat 23:00'da Xalabzot tog'iga qizimni o'rganib bordim. Kirib qizimni ko'rib, 20 minutda qaytib chiqib ketdim. Chinoz markaziga qarab harakatlanib yotdim. Yomg'ir yog'ib o'tdi. Yo'l ko'rinishi 3 metr, 4 metr bo'lgan. Keyin kimdir turtib yubordi. Soat 11:20'lar bo'ldi. 15 metr o'tib to'xtadim, tushib qorong'ida ko'rinmadi. Men qochib ketdim ekan deb o'yladimmi? Shunda yana mashinaga qaytib bordim. Qaytib bordim, mashinani ko'rdim. Lavoy singan, keyin oldi faraz singan, kirilosi qishlangandi. Keyin yana o'tirib harakatlanib ketdim. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'llarda hushyor bo'ling, hurmatli harakat ishtirokchilari.